Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Umra safariga ko'pchilik bo'lib bormoqchi bo'layotganlar. Bugun videomizda haqiqiy chegirmaning narxini sizlar ko'rasizlar va bemalol aniq, tiniq ziyoratchilarimizni mana shu reysdan jo'nata olamiz. Rasmiy litsenziyamiz bor. Centrum Holidays. Inshaalloh biz hozir Farg'ona viloyati Marg'ilon shahri Mustaqillik ko'chasidan sizlarga video съёмка qilib olyapmiz. Xo'p, bugungi sanamiz 20 noyabr. Ertaga 21 noyabr kechqurungi 23:00 da aeroportda bo'lishlaring kerak. 22 noyabrga o'tar kechasi Namangandan uchadigan reysimizga, Xudo xohlasa, sizlarga haqiqiy chegirmani zo'rini qilganmiz. Xo'p, ushbu reysimizni sharoitiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, Xudo xohlasa, mayli, sharoitidan oldin narxiga to'xtalib o'taman. 890 dollardan chegirma e'lon qilganmiz. Bunaqa arzon narxlar faqatgina bizni kanalimizda bo'ladi. Ko'pchilik bo'lib bormoqchi bo'lsalaring, hozirgi kunda 1000 dollar, 1050 dollardan olishyapti. Bemalol sizlarga deyarli 100 dollardan arzon narxga vodiydan reys topib berdim. Aynan mana shu reysimizga ulgurib qolinglar. Sharoiti: Madina Munavvarada 200-300 metr, Makka Mukarramada 2, 1,5, 2,5 kilometr oralig'idagi 4 yulduzli гостиница. Aytib o'taman, bizda aytilgan gaplarga ответ qilinadi, aytilgan sharoitlar bo'ladi, oldi qochdi gaplar ketmaydi. Eng asosiysi, 50 boshlarimiz 14 kun sizlar bilan birgalikda bo'lishadi. Madina ziyoratlari, Qur'on bosmaxonasi, xurmo bog'ida ziyofat bo'ladi. Ravzai Sharifga inshaalloh aniq olib kirishadi. Makkada, Xudo xohlasa, Makka ziyoratlari, Qizil dengiz sayohati albatta tashkillashtiriladi. Taomlari Madina Munavvarada ikki mahal, Makka Mukarramada uch mahal emas. Madina Munavvarada ikki mahal, Makka Mukarramada uch mahal o'zbek milliy taomlari taqdim etiladi. Narxni arzonlatib, гостиница dan yoki taomdan yoki boshqa narsadan qisilmagan, faqatgina joy kam qolgan, sizlar uchun chegirma e'lon qilinyapti. Aynan mana shu reysimizga o'zlaring joylaringni bron qilinglar. Faqatgina siz, aziz yurtdoshlarimiz uchun judayam chiroyli narxlar, judayam chiroyli sharoitlar ilinganim uchun alohida video rolik qilib sizlarga chiqyapman. Ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqasizlar, albatta sizlar joylaringni bron qilib beramiz. Inshaalloh 890 dollardan ham ozgina ozginadan xayrini qilib beramiz. Bunaqa narxlar, bunaqa sharoitga faqatgina bizni kanalimizda bo'ladi. O'shaning uchun bizga obuna bo'lib, bizni kuzatinglar, o'zlaring joylaringni bron qilinglar. Bunaqa arzon narx bundan buyog'iga bo'lishi qiyin. Faqatgina man obunachilarim uchun kanalimni kuzatib borib tursalaring, mana shunaqangi narxlarda aynan litsenziyali, Xudo xohlasa, ishonchli firmalarni man sizlarga yoritib berib turaman. Hozirda mana shu Centrum Holidaysdan mana shu narxdagi mana shu sharoitlarimizni sizlarga tavsiya qilamiz. Kamzil berishadi, bejliklarini berishadi, Xudo xohlasa. Bundan tashqari sumkalarni ham aeroportda taqdim etishadi. Biz orqali mukammal umra qilinglar. Bizga aloqaga chiqib, bizdan o'zlaring joylaringni bron qilinglar. Nafaqat Tojikistondan ham aloqaga chiqishliklaring mumkin bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Tezroq aloqaga chiqib, aynan mana shu arzon joylarimizdan o'zlaring joylaringni bron qilinglar.